Bu dunyo bir ko'hna bozor. Kimdir zordir. Akalar, uzr, shu mashina shunday chetroqqa yoqib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Birinchidan, yo'lni to'sib qo'ydinglar. Ikkinchidan, mana shu yerda ishqiyotgandim. Ha, changanda changi mashinaga tegib qoladi. O'zim bilaman qayerqa qo'yishni. E, o'rtoq, yur, ketdi. Shuni gapini eshitib o'tirasanmi? Bor, undan ko'ra ishni bitiraylik. Sanga aytayotgan Mix Ice Creamim mana shu bo'ladi. Mana shu yerda amallar franshizasini olib, sherikchiligi bitta filial ochib olsa, ishlar zo'r bo'ladi. Ha, Namanganda ancha mashhur ekan. Yur, ketdi, egasi bilan gaplashaylik. Yur. Shu Mix Ice Creamga siz qarayotgansiz. Sizni oldingizga bitta yaxshi taklif bilan kelyotgandik. Qanaqa taklif, aka? Sizga sherikchilik taklif qilib. Tushunarli, lekin bunaqa ishni men hal qilmayman. Voy, siz hal qilmasangiz, unda kim hal qiladi? Boshlig'imiz hal qiladilar. Ha, boshliq qayerdalar? Boshlig'imizmi? Manalar. Bu inson boshliqqa o'xshamaydi. Boshlig'imiz shunaqa kamtar insonlar. Ishxonada qanaqa ish bo'lsa, qo'llaridan kelgan